Salom aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz matematika darsi. Demak, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling va o'quv qurollaringizni hozirlab oling. Demak, mavzuimizni boshlashdan avval uyga berilgan vazifani tekshirib olamiz va men bilan birgalikda solishtiring. Uyga 7-chi topshiriq berilgan edi. Bunda minutlarda ifodalang. Ya'ni 1 soat 20 minut necha minut bo'ladi? 1 soat 20 minut 80 minut, 1 soat 40 minut 100 minut, 2 soatimiz 120 minut, 2 soat 15 minut bu 135 minutga teng. Keyingi topshirig'imiz soat va minutlarda ifodalang. 90 minut 1 soat 30 minutga teng. 150 minut esa 2 soat 30 minutga teng. 180 minut 3 soatga teng. 200 minut 3 soat 20 minutga teng. 240 minut esa 4 soatga teng. Soatlarda ifodalang. 1 sutka 6 soatimiz 30 soatga teng. 2 sutka 48 soatga teng. 2 sutka 12 soatimiz 60 soatga teng. 3 sutkamiz esa 72 soat. 3 sutka 10 soatimiz esa 82 soatga teng bo'ladi. Navbatdagi topshirig'imiz esa bu masala. Masalada shunday deyilgan. Xonaning bo'yi 6 metr, eni esa 4 metr. Xona yuzini kvadrat metrlarda hisoblang. Men quyidagi yechimni amalga oshirdim. 6 ko'paytiruv 4 barobar 24 metr kvadrat. Nima uchun deysizmi? Chunki biz yuzini topganimizda bo'yini eniga ko'paytiramiz va shunda xonaning yuzi kelib chiqadi. Ikkinchi topshiriq quyidagicha edi. Xonangizning bo'yi va enini o'lchang, uning yuzini kvadrat metrlarda hisoblang. Men o'z xonamni o'lchaganimda uning bo'yi 5 hamda eni esa 3 metrga teng bo'ldi va uning yuzi esa 15 metr kvadratga teng bo'ldi. Javob: xonamning yuzi 15 metr kvadratga teng. Bolajonlar, siz ham topshiriqni xuddi shunday bajardingizmi? Unday bo'lsa, juda ham to'g'ri bajargansiz. Keling, endi vaqtni o'tkazmasdan yangi mavzuga o'tsak. Vaqt o'lchov birliklar orasidagi munosabat bilan tanishib olsak. Yil yerning quyosh atrofida bir marta aylanib chiqishiga ketgan vaqt. Bir yil 12 oydan iborat. Bir oy 31 yoki 30 sutka. Fevral 28 yoki 29 sutka. Bir yil 365 yoki 366 sutkadan iborat. Nega shunday? Demak, hozirgi sizlarga namoyish etiladigan rolik orqali bunga javob topasiz. Kun va tun, yil fasllari. Biz quyosh chiqadi, quyosh botadi deymiz. Aslida quyosh bir joyda turadi. Yer shari esa aylanadi. Yer sharining o'z aylanish o'qi atrofida to'liq bir marta aylanib chiqishiga ketadigan vaqt sutka deb ataladi. Yer sharining quyosh yoritib turgan tomoni kun, orqa tomoni tun bo'ladi. O'z o'qi atrofida aylanishi tufayli yer yuzida kun va tun almashinadi. Yer sharining o'z o'qi atrofida aylanishidan kun va tun almashinadi. Fasllarning almashinishi. Yer sayyorasi quyosh atrofini bir marta aylanib chiqishi uchun 365 sutka va 6 soat vaqt ketadi. Yer sharining quyosh atrofida bir marta aylanib chiqishi uchun ketadigan vaqt yil deb ataladi. Bir yil 365 sutka va 6 soat bo'lgani uchun ketma-ket 3 yilni 365 sutkadan deb, 4-chi yilni esa 366 sutkadan deb olinadi. Masalan, 2013-2014-2015 yillar
365 sutkadan bo'lsa, 2016 yil 366 sutkadan iborat. 365 sutkali yilda fevral oyi 28 kundan, 366 sutkali yilda esa fevral 29 kundan iborat bo'ladi. Yer shari quyosh atrofida bir tomonga og'gan holda aylanadi. Quyidagi to'r holatni ko'rib chiqaylik. Birinchi holat. Quyosh nurlari yer ekvatorining pastki qismini ko'proq yoritadi. Bu qish fasliga to'g'ri keladi. Quyosh nurlari yer sharining ekvatoridan yuqori qismiga kam tushgani uchun kunlar sovuq bo'ladi. Ikkinchi holat. Quyosh nurlari ekvatorning yuqori va past qismini birdek yoritadi. Bu bahor fasliga to'g'ri keladi. Uchinchi holat. Quyosh nurlari ekvatorning yuqori qismini ko'proq yoritadi. Bu holat yoz fasliga to'g'ri keladi. 4-chi holat. Quyosh nurlari ekvatorning yuqori va past qismlarini birdek yoritadi. Bu kuz fasliga to'g'ri keladi. Yer sharining quyosh atrofida bir tomonga og'gan holatda aylanishidan yil fasllari hosil bo'ladi. Mana aziz o'quvchilar, vaqt o'lchov birliklari orasidagi munosabat haqida yaqindan tanishib oldik. Keling endi darslikda berilgan topshiriqlarga o'tsak. Darslikimizda berilgan ikkinchi topshiriq quyidagicha. Kalendar bo'yicha yilning yarmi tugadi va ikkinchi yarmi boshlandi. Birinchi yarim yil qaysi oydan boshlanib, qaysi oyda tugaydi? Ikkinchi yarim yilchi? Birinchi va ikkinchi yildagi kunlar soni tengmi? Ularni hisoblab taqqoslang. Keling bolajonlar, hozir bu ishni birgalikda amalga oshiramiz. Avval biz birinchi va ikkinchi yarim yillar qaysi oylardan boshlanib, qaysi oylarda tugashini aniqlab olsak. Birinchi yarim yilimiz yanvar oyidan iyun oyigacha, ikkinchi yarim yilimiz esa iyul oyidan dekabr oyigacha bo'lgan oylar hisoblanadi. Va uning kunlarini hisoblaymiz. Birinchi yarim yilligimiz yanvar oyidan iyun oyigacha, ikkinchi yarim yilligimiz esa iyul oyidan dekabr oyigacha. Yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun oylarimiz quyidagi kunlardan iborat. Iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr oylarimiz ushbu kunlardan iborat. Ularning yig'indisi yanvar va iyun oygacha bo'lgan kunlarimiz 182 kun. İyul oydan dekabr oygacha bo'lgan kunlarimiz esa 184 kundan iborat. Ko'rinib turibdiki, demak, ikkinchi yarim yilligimiz kunlari ko'p ekan. Mana aziz o'quvchilar, ikkinchi topshiriqni siz bilan birgalikda bajarib oldik. Endi keyingi topshiriqqa o'tamiz. Keyingi topshirig'imiz 3-chi topshiriq soatlarda ifodalang deyilgan. Sizga namuna sifatida birinchisini bajarib beraman. Soatlarda ifodalang. To'r sutkamiz necha soatdan iborat? 96 soat. Buni qanday topdingiz deysizmi? Demak, buni topish uchun bir sutkamiz 24 soatdan iborat. Demak, 24 ni 4 ga ko'paytirsak 96 soatga teng. Keyingi topshiriq sutkalarda ifodalang. 48 soatimiz 2 sutkaga teng. Sababi bir sutkamiz 24 soatga teng. 24 ni 2 ga ko'paytirsak 48 ga teng. Yillarda ifodalang. 36 oyimiz 3 yilga teng. Sababi bir yilimiz 12 oydan iborat. 36 ni 12 ga bo'lsak 3, demak 3 yil. Aziz o'quvchilar, tushunib olgan bo'lsangiz, qolgan topshiriqlarni o'zingiz xuddi shu tarzda mustaqil davom ettirasiz. Endi navbat 4-chi topshiriqqa. Quyidagilar 1 soatning qancha qismini tashkil etadi? 1 minut, 10 minut, 30 minut hamda 60 minut. Keling sizga tushuntirib o'taman.
Demak, 1 minut soatning 60'dan 1 qismi. 10 minut esa soatning 6'dan 1 qismiga teng. Quyidagilar 1 metrning qancha qismini tashkil etadi? Demak, 1 santimetr. Bu esa 1 metrning 100'dan 1 qismiga teng. 20 santimetr esa metrning 5'dan 1 qismiga teng. Bolajonlar, qolgan topshiriqlarni xuddi shu tarzda o'zingiz mustaqil bajarasiz va daftaringizga yozib olasiz. Bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbat uyga vazifa. Darsligimizning 166-betida berilgan 8-chi topshiriq. Bu esa taqqoslash. X 0 ga teng bo'lsa, ifodaning qiymatini toping. Buni siz albatta bilasiz, to'g'rimi? Demak, ifodada berilgan x o'rniga 0 ni qo'yib, ifodaning qiymatini topishingiz kerak bo'ladi. Keyingi topshirig'imiz 9-masala. Maktabda har bir dars 45 minutdan davom etadi. Birinchi va ikkinchi darsdan keyin 5 minutdan tanaffus, 3-chi darsdan keyin esa 15 minut tanaffus bo'ldi. Birinchi dars boshlangandan 4-chi dars tugaguncha qancha vaqt o'tadi? Bolajonlar, bu masalani yechishda albatta bugungi sizlar bilan dars davomida egallagan bilimlaringiz asqotadi. Albatta siz buni uddalaysiz. Mana aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi darslarda uchrashguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.